Cobalt mashinalariga metan o'rnatish. Mana Cobalt mashinamizga metan qo'yib beryapmiz. Chanalari mana taglarini shumka qilgan holda аккуратный qilib, avvalgi chana bilan. Mana balonimiz 90 talik 26 yil chiqqan balon. Original qilib установка qilib beryapmiz. Bu mashinamizga mana X original reduktor, форсунка miz X original форсунка, miya blok управления si Polshani mana Stak miyasidan foydalanyapmiz. Аккуратный qilib mana установка jarayoni ketmoqda hozirda. Qo'yib berganmiz. Bu Cobalt mashinamizga ham metan joylab beryapmiz. Mana endi ish jarayoni boshlanyapti. Ustakalarimiz qo'yib bermoqda mana. Orqa qismi hozir endi boshlanadi. Akamiz Samarqanddan kelgan. Mana запчасть larimiz. Balon, упаковка. Упаковка balon. Chana, овальный chana. Mana запчасть larimiz. Hozir aka. Stol qo'y, stol. Qanaqa запчасть dan foydalanasizlar? Originalmi o'zi qo'ygan запчасть laringiz deganda mana miyasi Polshaniki. Форсунка. Итальянский. Bombali. Reduktor. X reduktor. Miyasini bitta ochar. Yangi упаковка. Тройник lari. Mana полуоборот тройник. Qo'ygan запчасть larimizga 1 yildan 2 yilgacha garantiya beramiz. Ko'plar Sirdaryoga kelib turib arzon запчасть qo'yib beradi deganlarga mana Polshani mana original miyasidan qo'yib beramiz. Reduktorimiz ham mana original X reduktor. Tangachalik. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Har xil turdagi mashinalarga metan, propan o'rnatish xizmati mavjud bizda.